Xayrli tong azizlar, assalomu alaykum. Kunimiz xayrli, barokatli bo'lsin. Sog' omonmisizlar? Bugun biz ertalab tongda hovlimizda kutib oldik. Sizlarga ozgina, kichkina hovlimdan lavha ko'rsatay dedim. Gulbiyorlarimiz gullabdi, azizlarim. Shoshilib gvazdikalarimiz yana qayta ochilyapti. Hozir biz ertalabdan mana kamtarona hovlimiz, yerga joy soldim men. Yerga o'tiraylik dedim. Gulzorlarimni bir ertalabki kayfiyatni ko'tarish uchun ko'rsatib yuboray dedim. Gulbiyorlarimni shortishda qo'yib boryapman. Bog'imga ochilgan gullardan. Hozir mana bu yoq ko'rpacha olib chiqib, dasturxon to'shab, oyog'ini cho'zib, gulzorimizga qarab, hozir choli kampir choy ichamiz. Hozir choy qilay desam, xo'jayin ishdan sovib qolaman deganlariga men ham g'ayratlarini so'ndirmay deb indamay o'tiribman. Lavandamiz. Hozir xo'jayin aytyaptilar, qayerdandir shunday shirin hid kelyapti. Qayerdan kelyapti? Men aytdim, yoningizda lavanda gullab yotibdi desam, voy deb. Gortenziyamiz mana butonlab qopti. Bu o'zi shunaqa, sal kechroq bo'ladi, lekin chiroyli gullaydi. Sirenlarimiz ko'rinyaptimi? Biz xo'jayin bilan birgalikda daroshka yasaymizmi, quyamizmi, nima deyiladi? Yasaymiz, o'xsharmikan? Yasar ekanmiz, o'rtoqlar. Xullas, endi to'rtanaklarga anaqa qildim. Dori sepdim. Men shuni ham ichida nimasidir bo'lsa kerak. Kecha sepgan edim. Shuni daraxtlarga to'rtanak bosib ketyapti, mana bunaqa to'rtanaklar. Xullas, yasash uchun mana shunaqa narsalar qilish kerak ekan. 1 metr qilyapmiz enini. Hozir endi buni keyin nima qilamiz? Mozaikali qilmoqchimiz. Toshimiz nimani, огородimiz nargi tarafi changalak zor bo'lib yotibdi. O'sha yerdan tosh terib keldik. U yoqqa hech vaqtimiz bo'lmayapti. Daraxt ekib tashaganmiz. Daraxtlarimiz sal katta bo'lsa, bog' qilmoqchimiz. O'shanga mana shunaqa daroshka qilyapmiz. Tosh to'ldirib mozaika teramiz. Shabada shunday chiroyli esyapti. Mana Quyosh bobomizni issig'idan gulbiyorlarimiz. Bunisi mahroviysi.
Qaranglar, qanaqa chiroyli, har xil rang. Petuniyalarimiz. Keyin kashboga ham ekkan edim. Mana kashbodagi qaranglar, qanaqa chiroyli. O'zgacha ko'rk berib turibdi. Mana bu endi ochilmoqchi. Hovuzda atrofiga eksa ham chiroyli ko'rinish berar ekan. Kecha kranlarga suv keldi, hovuzlarimizni suvga to'ldirdik. Bakalashkalarni suvga to'ldirdik, hamma joyga suv qo'ydik. Mazza qilib hamma narsalarimiz suv ichib olishdi. Hammaga xayrli kun bo'lsin, sog' omon bo'linglar.